Oy, menga qara. Bu bolalaringga ahamiyat beryapsanmi hech? Bunda pul tashlab kelsang, kelin bilan borib bozordan kiyim kechak qilib berardik. Bittasini yengi kalta bo'lsa, bittasini beli ochilib qolyapti. Enligida kimligi qolmagan. Kelin bilan borib bozordan kiyim kechak qilib berardik. Mandan so'raydigan bo'lsang, bir so'm pulim yo'q. Gazga to'ladim, свет ga to'ladim. Ketishingda suvga ham pul tashlab ket. Endi suvni ham uzib qo'yib, choysiz o'tirmaylik mana bu yerda yana. Ozgina pulim bor edi, o'sha bilan bir amallab turasizda, onajon. Mana, men ishga ketdim, ona. Mayli, yaxshi, borib kel. Hoy do'stim, ayt, nega holing qalin? Aka ekan. Oqqa o'qishni роддом oldiga tushib qolaman. Xo'p, mayli. 5000 bo'ladimi? Qanaqa 5000? 2000. Shunda yo'l yuziga tushib qolaman. Mayli, chiqing. Barakasini bersin. G'azalkent Tovoqsoy, брат, G'azalkentmi Tovoqsoy? Oybekjon, qalay? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Обед gacha ko'rinmadingiz. Yangi balon qo'yib keldim, aka. Balon deysizmi? Balon deganda men ham balon qo'yishim kerak. Pul yetkazolmayapman. Ko'zi ochiq ham, ko'zi ko'r ham yig'ilirganda, aka, mashina o'zizniki bo'lsa, manikiga o'xshab arenda emas u. Ha, mashina o'zizniki deganingizmi, Oybekjon? Ha, buni shtraflari bor. Kecha radar to'ladim. Ozgina pul yo'q, balon olamanmi, akkumulyator olamanmi degandim. Bolalar ham katta bo'lib qolgan. Ha, uylanmagansiz, qayerdan bilasiz? Aka, men ham o'zi nasiya savdoga pul to'lashga oldim, aka. Siz ham tezroq qo'ydirib oling. Yomg'irli kunlik kelyapti. Bu balonni yurib bo'lmasa, akkumulyatoringiz уже pishgan bo'lsa, завод bo'lmasa, aka, nima qilmoqchisiz? Shundan центральный masjid to'g'risida Asko yangi do'konni ochgan. Yangi ochilgani bilan zo'r chegirmalar qilyapti, aka. Butun O'zbekiston bo'ylab filiali bor. Vodiy, Vohid, Toshkent shahar deysizmi? Men bitta narsaga tushunmayman-da. Установка lar hamma narsasi tekin ekanda, nimadan foyda qilarkan, aka? Shuni bilmadim men. Men ham yaqinda ko'rdim, masjid oldida sharlar ilib qo'yuvdi. O'sha yerga men o'tib kelay bo'lmasa, mayli. Hop, aka. Assalomu alaykum. Matizga ham balon bormidi? Bor, ichkari keling, ko'rsataman. Lago Pro Max archa balonimiz bor. Zavod tomonidan 70 ming kilometrga garantiya beriladi. Xohlasangiz, yalama balonimiz bor. Zavod tomonidan 112 ming garantiya beriladi. Bu Largo Pro Max deganingiz ham yaxshi ekanda, lekin bu ko'proq пробег berar ekan. Mashina kerak. Ana, pulim kamroq edi. Muammo emas, bizada nasiya savdo ham bor. Nasiya savdo bo'lsa, bitta akkumulyator ham qo'shib olay bo'lmasa. Juda ham yaxshi. Bizda akkumulyatorlarimizga 10% chegirma ketyapti hozirgi kunda. 10% chegirma? Zo'r ekan, a? Ha, bo'ldi bo'lmasam, bering. Mana, aka, hujjatlaringiz, balonlaringizni taqib qo'ydik. Rahmat. Har 10 ming kilometrda kelsangiz, balonlaringizni aylantirib tashlab berib turamiz tekinga. Yo'q, e. Zo'r ishlar qilibsizlar, Chirchiq shahriga shunaqa do'kon kerak edi. Baraka topinglar. Rahmat. Rahmat bo'ling, kelib turing.